Farel тушка bo'ladi. Qarang, mana тушка emas, пушка bo'yapti akam. Xo'p, дорогие дамы и не дамы, qaranglar, sizlar uchun olib kelib qo'ygan forel тушка пушка larimiz keldi. Mana buni qarang. Issiqko'lga borishga erinayotganlar uchun mana shu forel baliqlarimizni Issiqko'lni texnologiyasi bo'yicha qilinyapti. Prям birga bir javob beramiz mana shu gapimizga. Prям сочный bo'ladi. Opalarimiz ayniqsa buni ko'p so'rashyapti. Bunaqalarni ham qarang. Voy, shuni qarang. Bismillah, mana shu bittasini mana shu yigit kesib yeb ko'ramiz hozir. Bismillahirrohmanirrohim. Okey. Oppa, mana buni qarang rangini. Сочный ligini qarang buni. Voy, to'g'lanishini qarang. Voy, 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 mashalloh. Kesib bittasini ko'rsataman, aka. Voy, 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 dod, voy, dod. Voy, dod. Qarang, akam. Voy, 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 voy. Mana qarang. Opalarim, kimga agar mana shunaqa forel тушка larimiz kerak bo'lsa, тушка пушка desangiz bo'ldi, opam. Telefon qilasiz, men o'zim sizga доставка dan chiqarib beraman. Если что, kelib, ko'rib, tanlab olib ketishingiz mumkin. Besh akam, sizlar uchun.